Ve selamun aleyküm. Harmanızı. Ne sağ ol. Улица Узбекистанская. Блин, вот туман перекрест. Чабраха. Esen Turdiyev köçesi, ulica Esen Turdiyev. Bunun tumanın merkezi köçelerdi. Svet yok. Yol yok aslında, svet yok. Maşinalar yolunu faras arkalı yakıp tapıp alıyor. İmanım. Bunun tumanın bazar yakarıp geçiş yolu, Melisa Khan'a. Eski Milli Bank, hazır Implus klinikası açılıyor. Bu merkezi köçelerde svet yok. Bitti ikide, bitti ikide joyda var svet. Yarık köçeler. Maşinalar hani yolunu gerek olsa parası arkalı yakıp topu alalım. Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugungi tumani, bugungi shahrini Esan Turdiyev ko'chasi. Svet yo'q. 8-mart bayram bugun. Yo'l asfalt. Asfalt qurilgan, gap yo'q, pretenziya yo'q, lekin svet yo'q. Bugungi markaziy ko'chalardan biri bo'lgan Esan Turdiyev ko'chasida svet yo'q. Chap qo'l tarafida bitta spirtli magazin bor, ikki etajga. Sadovoy ko'chaga buriladigan tutash ko'chadan. Ko'chalarimizda ahvol, svet yo'q. Mashinalar yo'lini kerak bo'lsa farasi orqali yoqib topib olishadi. Shunaqa mana 8-mart. Bulung'ur tumani, Bulung'ur markazida svet yo'q. Nima uchun svet yo'q? Stolbalar bor. Bittadan flakon ilib qo'ysa nima, bir joyi kamayib qoladimi? Svet yo'q. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. Esan Turdiyev ko'chasi. Ko'cha asfalt, asfalt. Nashot dorogi pretenziya netu. Yo'llar borasida Esan Turdiyev ko'chasiga pretenziya yo'q, yo'llar asfalt. Bo'ladi. Lekin ko'chalarda svet yo'q, mana. Hali ham bitta shu ko'chani ortası da spirtli magazin var ekan. Svetlerini yakıp koyuptu. Kımmat bereket olsun. Lekin Esan Turdiyev köçenin özü de svet yok. Brand da stolvası da svet yok. Bulung'ur tumani, Bulung'ur shahri. Esan Turdiyev köçesi de svet yok, svet. Stolvalar var.
Yarış uçakları yok. Maşinalar yollarını yakıt tapıp alıp. Halim faralar işlep durdu. Eğer farası işlemeye kalsa maşinalarda köçede svet yok. Baban avariya. Сразу дорожный полицейский келады. Дорожный полицейский служба гайлер дару етіп келады. Мен тоқнашу болғаннан сразу вызов болғаннан етіп келады. Көчеде свет жоқ. Авария болады ма, басқа болады ма? Еш кімге фарқы жоқ. Исан Турдиев көчесі. Исан Турдиев көчесі. Бронта, бронта столба жоқ. Жарты шырақлары жоқ. Столбалар, столбаларға орнатылған. Садовой көчесі. Бұл енді зым-зым ұстамайды. Бронта столы жоқ. Бронта. Я атып та елемейді ме? Атып та елесем айтам. Бұлыңғыр тұманы, бұлыңғыр шахрыны, бұлыңғыр көчесі. Марказий бұлыңғыр көчесіде свет жоқ. Марказий бұлыңғыр көчесіде. Мелисахананың көчесіде. Ұта поликлиника тарапкеше давам етті. Bitta shu bulung'ur chorrahasini oldida bor, bitta ikkita stolbada svetoforlar oldida, svetoforlar ishlab turibdi, bez problema. Nashud svetofor pretenziya yo'q. Svetoforlar ishlab turibdi. Lekin bulung'urda asosiy ichki ko'chalar mana bu. Sadovoy ko'chasi, Esan Turdiyev ko'chasi, bulung'ur ko'chasi. Sveti yo'q. I dalshi boshqa ko'chalarda ham. Oqtepa ko'chasida bor. Asta sekin. Oqtepa ko'chasiga yaqinlashyapman. Oqtepa ko'chasini keyin hokimiyatga qarab ketadigan Одностороннй дорогасida ham bor svet, u yoqda bor. Nashud u ko'cha pretenziya yo'q. Hozir men sizlarga svetni ko'rsataman, qonuni qaydaligini. Aziz obunachilarim. Mana bu Esan Turdiyev ko'chasi. Birorta stolbada svet yo'q, yoritish chirog'i yo'q. Bulung'ur ko'chasiga kirgancha, Melisaxonaning ko'chasiga, Melisaxonaning ko'chasida ham itak yo'q stolbalarda svet. Bitta-ikkita joyda redki-redki bor. Chorrahaga yetgan joyda svetoforda oldida, perekrestikda oldida. Qolgan joylarda ham yo'q. O'zbekistonsk ko'chada bor svetofor. Bunga pretenziya yo'q O'zbekistonskiga. Bulung'urdan chiqib ketishda sudxona taraf. O'zbekiston ko'chasining Bangsa ko'chasida ham bor svet, unga ham pretenziya yo'q. Mana bu yoqda Oqtepa ko'chasi. Unga ham pretenziya yo'q. Bu tarafda ham svetlar bor, o'tib ko'rsatsam iloji bo'lsa. Mana bu Oqtepa ko'chasi. 5-kollejda ko'chasi. Nashud Oqtepa ko'cha pretenziya yo'q hech qanaqa. Pretenziya yo'q. Pretenziya yo'q. Mana Oqtepa ko'chasida svet bor, standart yo'llar ham bo'ladi ichidasi. Yangilash kerak bor. Mana Oqtepa ko'chasi hokimiyatga qarab chiqib ketadigan ko'cha. Bu yoqda ham svet bor. Nashud bu ko'cha pretenziya yo'q hech qanaqa. E'tirozlar yo'q. Lekin mana bu tarafda Sadovoy ko'chasiga qarab ketishda Esan Turdiyev ko'chasida svet yo'q. Melisaxonaning ko'chasiga ham yo'q. Tegishli mutasaddi idoralar, tashkilotlarga tegishli gapda endi birovni orqasini chiqolishdimiz. Kimdir gapirish kerak-ku shuni. Nimaga o'zing yashagan tumanda, o'zing istiqomat tumanda, istiqomat qilgan tumanda, shaharda misol uchun yutuq va kamchiliklarni aytishga nima odam qo'rqish kerak. Yutuqlar ham bor. Maqtan olgan narsalar. Bu kamchiliklar ham bor. Kamchiliklari ham ko'p, yutuqlari ham ko'p. O'rtada balans bo'lib turibdi. Oqtepa ko'chasi. Oqtepa ko'chasida svet bor. Потому что Камина блогер yashaydi Oqtepa ko'chasida. Просто hazil.
Просто бу центральный көчө болгон үчүн, Булуңур тумандын марказдык көчөсү, кышлаклар менен туттуучу көчө болгон үчүн, туташтыруучу көчө болгон үчүн, мана бу Күлдөн, Актепа тарафтарга карап кетет деген, кырыйлыкка карап кетет деген тараф. Оң кол тарафтан Петколежди. Оң кол тарафтан Нидай заправка карап тарап кетет деген, Ленинге карап кетет деген. Жол. Эшип көз тегмесин, биз ага көчөдө свет бар. Lekin Bulungur'da köp köçelerde svet yok, zım zım ustan bop git. Kirişke korkasan daha jodan svet yok lagine. Hava yakşı, hiç kanaka yağmur yok kanıyor. Karam yok kanıyor. Bugün 2021 yıl 8 Mart Halkara Hatın Kızlar Bayramı Haftan düşen bir günü. Aziz anacanlarımız, aziz halalar, ayollar, opa singiller, kızlar, barçalarınızı bugünkü 8 Mart bayramınız bile Çin yürekten kutlayım ben. Barçanız, oylanızı baktığa soğuk salamat bugün sizler, azizlerim, aziz ayollar. Sizler hemşe mutabar, sizler yüzünüzden külge ağrımasın. Hiç kaçan gözünüzden yaş akmasın. Hem işe baht kucağda yürünüzde. Aziz ayollar, anacanlarımız, halalarımız, apa singillerimiz, kızlar. Az abunatçılarım, az bulungurluklar. Videonu görüp durgunlar. Bu video arkalı bürüge aynen bir insanın tek işli bugün bir husumat yok ki bu olmasa arka çıkalış. Ya Bulungur'da kamçılığını görsatıştamaz maksat Sveti yok bugün köçelerde sveti yok deyapman. Sveti bar bugün köçelerde bar deyapman. Bardı bar yoktu yoktu iş gerek. Özbekistan Respublikası demokratik devlet. Demokratik tamoyillarga asoslangan devlet. Xudoga şükür. Konstitutsiya var, kanunlar var. İnsan hukuklarını, hak hukuklarını himoya qiluvchi. Mana İbn Sina ko'chasi 22 maktabga qarab ketadigan va Istiqlol posyolkasiga qarab chiqib ketadigan, dalshi Nidai zapravka undan keyin Leninga qarab ketadigan yo'l. Bu taraflarda ham hech qanaqa chiroq yo'q. Maktab ko'chasi Esan Turdiyevga kirish joyidan svetlar taqataq yo'q. Azizlarim, video yoqqan bo'lsa, videoga bittadan like bosib qo'yamiz, kommentariyaga yozamiz fikr mulohazalaringizni. Kommentariyada yomon gaplar yozmangizlar, so'kinish Kimdir haqorat qilish va boshqa narsa. Kechki nashni syomka uchun hammadan uzr so'rab qo'yaman. Hech narsa yo'qdan ko'ra bitta bo'lsa ham video tayyorlab qo'yay kanalga dedim. Sizlar zerikmay turingizlar. Azizlarim, sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Alloh o'z panohida asrasin barchangizni.